buxoro viloyati hududining maydoni 39400 kvadrat kilometr aholisi bir million sakkiz ming kishidan ortiq viloyat markazi buxoro dunyoga mashhur bo'lgan qadimiy shahardir buxoro viloyatida kogon romiton vobkent g'ishduvon qorako'l olot kabi shaharlar ham bor viloyatning asosiy daryolari amudaryo va zarafshon bu daryolardan chiqadigan kanal va ariqlar buxoro viloyatini suv bilan ta'minlaydi viloyat hududida oltin neft tabiiy gaz marmar granit tosh, gips kabi foydali qazilma konlari mavjud navoiy viloyatida kuljuxtog' yetimtog' tomditog' qozoqtog' ovminzatog' bo'kantog' tog'lari təx təx bor viloyat hududining maydoni bir yuz o'n bir ming kvadrat kilometr aholisi to'qqiz yuz yigirma yetti ming kishidan ortiq markazi navoiy shahri zarafshon nurota uchquduq murintov kabi shaharlar ham mavjud asosiy suv manbai zarafshon daryosi viloyatni suv bilan ta'minlashda quyimozor to'dako'l suv omborlari konimex kanalining ahamiyati katta viloyat hududida oltin kumush valfram neft tabiiy gaz marmar kabi foydali qazilma konlari bor buxoro va navoiy viloyatlarining katta qismini qizilqum cho'li egallagan so'ngra qorasaksovul yantoq yulg'un baliqko'z shuvoq kabi o'simliklar o'saveradi qumli joylarda juzg'un quyon suyak, qandim selin kabi o'simliklar uchraydi Qizilqumda kaltakesak qo'shoyoq qoraqurt o'rgimchak qumsichqon tipratikan turli ilonlar jayron tulki bursiq, bo'ri kabi jonivorlar uchraydi adir va tog'larda kiyik, silovsin tulki kaklik lochin qirg'i, burgut kalxat makon topgan tabiatni muhofaza qilish maqsadida qizilqumning amudaryo sohilida qizilqum davlat qo'riqxonasi barpo etilgan qizil kitobga kiritilgan jonivorlarni muhofaza qilish maqsadida buxoro shahriga yaqin joyda buxoro jayron ekologik markazi tashkil qilingan